Shvitsariyada har yili o'tkaziladigan Geneva avtosaloni kuni kecha o'z eshiklarini ochdi. Ko'rgazmada avtosanoatning barcha yirik ishlab chiqaruvchilari qatnashmoqda. Ularning aksariyati yaqinlashayotgan Brexit, ya'ni Buyuk Britaniyaning Yevropa ittifoqidan chiqishi sababli xavotirga tushgan. Yevropa avtosanoatini ishlab chiqarish tizimi aniq muddatda tamoyiliga asosan amal qiladi. Material va qismlar qat'iy jadvalga binoan va belgilangan miqdorda yetkazib beriladi. Buyuk Britaniya Yevropa avtomobillarining 2-chi o'rnini egallagan eng yirik xaridori va 4-chi o'rindagi eng yirik ishlab chiqaruvchidir. Ushbu sohada 850 ming nafar odam ish bilan band. Agar mamlakat ittifoqdan bitimsiz chiqib ketsa, La-Manshning ikki tomonida ham ishlab chiqarish jarayonlaridagi uzilishlar yuzaga kelishi muqarrar. Xarajatlar ko'payadi. Bundan keyin zavodlardan chiqadigan avtomobillarga narxlar ham oshadi. O'tgan haftada Buyuk Britaniya bosh vaziri May Yevropa ittifoqidan bitimsiz chiqishga harakat qilishini aytdi. Agar Britaniya parlamenti 12 mart kuni uning yangi bitimini inkor qilsa, unda May muzokaralar muddatini o'zgartirish masalasini ovozga qo'yadi.